Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli Shovshuv TV kanalining kuzatuvchilari, sizlar bilan men Jamshid Ismatov kanalimizga xush kelibsiz deb bugungi videoni boshlaymiz. Do'stlar, bugungi videomiz juda ham bir noxush xabar bo'ladi. Ya'ni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ruslan Sharipov vafot etdi. Do'stlar, Ruslan Sharipov haqida gapirayotgan bo'lsak, Ruslan Sharipov o'zini birinchi albomlarini mana shu Tohir Sodiqov, ya'ni bolalar guruhida ish faoliyatini olib borgan va ular jumlasidan Xo'ja guruhi, Shahzod guruhi, Sitora guruhi va bir qator boshqa san'atkorlarni san'at yo'liga kirishiga va show biznes olamida o'zini o'rnini topadigan insonlarni yaratgan inson desak mubolag'a bo'lmaydi. Shunday ekan, Ruslan Sharipovning joylari jannatda bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Biz kanalimiz nomidan Ruslan Sharipov oilasiga chuqur ta'ziyamizni bildirib o'tamiz.